Hey yo, hammaga salom, sizlar bilan bugun Izzat kanal. Bugungi seriyamizda sizlar bilan maza Car Park o'yinini o'ynab maza qilishga harakat qilamiz do'stlar. Videoni ko'rishdan oldin do'stlar, hamma problemalarni unutib videoni ko'rishda davom etinglar. Do'stlar, sizlarga aytmasdan men proyekt taxlattirdim. O'zim taxladim. Ko'rasizlarmi yo'qmi? Hozir ko'rsataman. 1 2 3 do'stlar, hozir ko'rsataman sizlarga. Ketdik. Do'stlar, sizlarga 3 sekund vaqt o'sha mashinani nomini topish uchun. Qaranglar do'stlar. 1 2 3 ana. Nima ekan bu? Toyota Camry. Do'stlar, mashinamiz ana. Do'stlar, mashin chiqdi. Boshi 300 xpada. Vaqtay deb qoldi. Do'stlar, hozir videoni davom ettiraman. 1 minut kutib turinglar. Do'stlar, mashinani olib chiqib oldim. Qaranglar. Mashinamiz kolxoz tuning bo'lgan. Ya'ni 2018-yil Toyota Camry, 22-yil esimda yo'q. Mashin men olmadim, ukam olgan. Yani taxlattirib berdim. Короче, mashinani urib qo'ydim. Urib qo'yganimdan keyin zapchast topilmadi. Zapchast topilmagandan keyin mana shunaqa zapchastlar topib, sekin joyiga qo'yishni boshladim do'stlar. Hozir bamperlari shurupda qotirilgan, skotch qo'yganman. Mana o'ng tomon eshik, krilo yashil Toyota Camry'niki. Bufer ko'kniki, kapot esa boshqa Camry'niki. Karkaslarni krilolar boshqa Toyota Camry'niki qo'yilganda, mana bu yer qirilgan. Mashina oldi hamma joyi skotch bilan yopibdi. Do'stlar, lekin bu mashina juda tez yurar ekan. Ukam stage 3 uribdi уже, 300 xpada. Qarang, ruchni tortamiz. 1 2 3. Mashina holat ko'rasizlar? Qaranglar. 1 2 3 ketdi. Mashina avtomat korobka. 55,000 kilometr yurgan. 2022 yoki 2018, chunki oralig'ida ukam mashina bilmayman buni. Do'stlar, orqasi ikkita baloni yirtilib ketib qolgandan keyin boshqa o'zini Toyota Camry'niki stok kolpakli mexanika variantini orqa balonini olib kelib qo'yganman. Bunga alohida Michelin balon taqdim, pushti rangda. Mashina polniy o'tirgan, chunki avariya bo'lgandan keyin mashinaning podeskasi o'tirib qoldi. Uni tuzatganim yo'q. Bak har xil rangda, yana tomlar har xil rangda. Nima Toyota logolar o'chib ketgan. Mashina faraz qizil lekin. Do'stlar, mana shu mashina proyekt qildim. Ya'ni ukam buni ko'rsa hozir yondiradi meni. Qani, qaranglar. 1 2 2 3. Mashina kalon. Davay, kalon. O'sha qo'yib boramiz, ketdik do'stlar. Bosib ketamiz. Mashina oldidan dudum chiqadi, ko'rasizlar? Mashina 300 xp. Juda tez. 300 ga chiqdik. Demak, juda tezda. Menda ham bu mashina bor. Toyota Camry mexanika varianti. Birinchi pozitsiyasida, lekin konditsioner hamma narsasi bu Euro variantida. Do'stlar, bu avtomat korobka bezlyuk. Ya'ni 4-pozitsiyasi bo'lsa, nechta pozitsiyaligini bilmayman. O'sha oxirgi pozitsiyadan bitta oldingi pozitsiya bu. Ya'ni lyuksiz. Lekin juda tez mashina. Stage 3 urilgan, motori obkatkadan chiqqan. Glushtel qo'yilmagan, chunki gay ushlasa yomon bo'ladi. Oporniy nima deydi? Kolodkalarimi nima? O'shalar oporniylarni ustida turgan pushti. Mashina baloni shinasi pushti. Do'stlar, mana shu mashinamiz, ana shpaklovkalar quritilmagan hali. Mashina hozir olib chiqdim, ukam ko'rib qolmasin deb. Do'stlar, mashina ukamni servisiga qo'yib ketamiz. Keyin o'zimiz kechiramiz peshkom. Do'stlar, bo'libdi. Shu bilan videoni tugataversam bo'ladi.
Sizlar bilan bugun Aizod kanali bo'ldi. Bugungi videomiz, bugungi seriyamiz kimga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib, kommentariy yozib qo'ysanglar, sizlardan minnatdor bo'lib qolasizlar do'stlar. Keyin do'stlar, M4 konkursimiz hali davom etmoqda. Telegramga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, sizlarga o'sha podarka 30,000 coin beraman do'stlar. Bo'lsam hammaga xayr. Ashira qo'yamiz, ana qo'ydim. Moshina uchramiz, ketdik. Ukam, bitta qaysi bilasan. Men ketdim. Eshik bu tarafda ekan. Oba. Bo'lmasam hammaga xayr. Do'stlar, 30,000 coin va M4 konkurs davom etyapti. Sizlarga omad tilayman. Omad.